Assalamualaikum küçük dostlar. Bugün kekten dostum. Ben bilen Ülbe. Vau, nimadan yaxshi. Rahmat sizga Zulqar muallim. Menga hayvonotlar dunyosidagi hayvonlarga keladigan harflarni o'rgatib qo'ying bo'lamdi. Budu. Bu qaysi harfdi? Maymundaki mi. Maymundagi mi. Maymunlar köpsüz yoki yaşayamaz mı? Maymunlar bek kapsiz. Ular daraxtdan daraxtga sakrab yuriydi. Bundan yeyishga bek obroq. Endi qaysi harfga keldik? Toshkandaki ti. Toshqandagi ti. Toshqon nima yeyishni yaxshi ko'radi? Sebze. Wow, Tuzuk. sebze, turuk. Çamgul. Çamgul. Lekin Toshkandga kelgan bu tavuzdagi tiga o'xshaydigan. Tovuzdagi tig'mi tekildikan. Nimda yaxshi. Endi qaysi hayvon kelibdi? Zirafadagi zi. Wow, zirapidagi zi. Zirapining bo'yni qandoqdi? Bilamsiz? Uzun. Uzun. Ben tüm gün bir zirafını boydum. Yaxshi. Endi qaysi harfga kelgandik? Tipinek. Kepinek. Karkidon degan mening ismimgami kekildikan. Yuhu. Ki. Lekin ki degan manga bek yaxshi Ki degan bek yaxshi ekan. Bek chiroyli qaribkan, kepinek ki. Karkidon degan ki. Adın Kimu attık Kiyimdagi ki. To'g'ri. Endi Adı qaysi harfga keldik? İşteki i. Endi qaysi harfga keldik yana? G'ozdagi g'i. Wow. Siz bek aqlli ekansiz, jimi Zulqar. Yana bilik gibi. Beliqdagi bi. Beliq o'rmonliqda yashamdi yoki nerede yashaydi bilamsiz? Suda. Suda, to'g'ri. Endi qaysi harfga keldik? Bilikni lahan bek tamukiga bek amlak. Lahanglab beliq tomqig'i bek omroqmi? Bezdamu akula. Akulalarmi beliqlarni yeb o'tadigan. Endi qaysi harfga kelgandik? Bezdamu kit. Kitlarmi yeb o'tadigan beliqlarni. Endi bu qaysi harf? Uyoqdagi o'xshamamdi bu? Ayıktaki Uyoqdagi Kapakım tırnakları. Uyoq nima yeyishga omroq? Eser balık. Hasal bilan beliq. Bu qaysi harfdi? Yo'lbars do'stim turdi bu yerda. Yuvaska o yedi. Yo'lbarsga qaysi harf keldi ekan? Menga bering. Yi. O yerda. Yo'lbarsdagi yi. Cho'shqa. Cho'shqanchoqimda omoq. Buning qaysi harf keldi ekan? Ti. Chi harfi. Cho'shqanchoqqa chi harfi. Çenik cigici. Bu yerda-ku atiganda bizni nima chilab uyg'otadi? Bu diye horaz. Xo'rozlar qanday chilaydi? Wow, siz bek aqlli ekansiz Zulqar. Rahmat sizga. Endi tugatdimi? Men bugun bakchi hayvonlarningki ismiga keladigan harflarni o'rganib oldim. Xo'rozdagi xi, choshqondagi chi, maymun do'stimdagi mi. Kichik do'stlar, sizlarmi o'rganib oldinglarmi bu hayvonlarning ismiga keladigan harflarni? Zulqar muallim bek aqlliga menga jiq harflarni o'rgatib qo'ydi. Sizlarmi yaxshi o'rganib olinglar amsa. Hayri xo'sh, qo'sqam ichib ketdiyman. O'chiblarni yegili ketdim. Hayri xo'sh.